Qarang, kimdir tug'ruqxonada ayoli 3-chi qizni tuqqanligi uchun bechora ayol ming mushkillar bilan, mashaqqatlar bilan dunyoga bolasini kelgizib chiqib, bu yerdagi hamshiralarga aytibdiki, erimga qizligini aytmay turinglar, o'zim gapiraman, o'zim yotig'i bilan tushuntiraman debdi. Kelin bechora ming mashaqqat bilan, ming xijolatlik bilan chiqib, haligi oynani teshigidan erini chaqirib, dadasi Allohning irodasi ekan. Uchinchisi ham qiz bo'lib qoldi. Menda hech ayb yo'q deyishiga hammani oldida ayolini yuziga tarsak tortib yubordi. La'nat aytib ketibdi. Qiyomat qoyim bo'lganda mana shu tarsaki urgan qo'lingizdan jannatga yuring otajon, men bilan kiring deb o'sha qizingizga talab kirib ketayotganda ayolingizni urgan qo'llaringizni tishlab qolgan mahalingizda ko'z oldingizga keltirmoqligingiz kerak. Shu qizingiz ehtimol sizni jannatga